Reyhan. Assalamu alaikum. Vaaleyküm assalam. Yaxşı mısınız? Rahmat. İndin gene buruz. Ciddi tayyorgarlik ko'rib, mana bu ro'yxat bo'yicha mana shu. Barchani aytib chiqishingiz kerak. Xo'p, bo'ladi. Lekin aytgandek, borgan joyda mana bu taklifnomalarni ham berishingizdan chiqmasin. Uzr. Alo. Ha, boryapman. Bayram kuni ham dam olmas ekanmizda. Keçiriz. Sıla da Abdullah Kadri'nin kitabı var mı? Keçiriz, siz işleme yapmaz. Hala adamla oturup diyor. Aynı adamda yapıl yapmaz. Çün mü adam? Assalamu alaikum. Orta, ben hazır rahbar bilen geplaştım. Sen bayram gibi varıp tergeliğin koru, orninge işlep duramayın. Rostam mı? Albert. Uf, bunca yakşı. Rahmat orta hocam. Yaşı varıp ki, ama dini versin. Rahmat. Albatta, xotirama. Kechirasiz, sizga qanaqa kitob kerak? Hech narsa kerak emas. Assalomu alaykum, Yunusobodga. Mostdan sal chiqarib kiramiz, olib bora olasiz? Rahmat. Bezovta qildim. Men Enter kutubxonasidan edim. Xudo xohlasa Navruz kuni kutubxonamizda katta sayli qilayotgandik. Ana shu bayramda sizni ham jamoangiz bilan birgalikda ko'rsak juda ham xursand bo'lardik. Voy, qanday yaxshi. Mana bu taklifnoma sizga. Kelasiz degan umiddaman. Bo'ldi, xudo xohlasa albatta jamoani olib boramiz. Charchamanglar. Xo'p, sog' bo'ling. Rahmat. Ko'zingizga qarab yursangiz bo'lmaydimi? Siz meni kuzatib yuribsizmi? Ko'zimni tutib sizni kuzataman. Boshqa qiladigan ishim yo'q meni. Ey! O'y qiz. Olib borib qo'yaymi? Rahmat. O'zim yetib olaman. Metroda ketaman. O'zing qulay shu. Ko'ngil qo'yib bir suluvga men oshiq deb aytmayman. Olov kabi men yonaman, aytay deya sevishimni. Ko'ngil qo'yib bir suluvga men oshiq deb aytmayman. Olov kabi men yonaman, aytay deya sevishimdan. Sevgim aysam bo'larmikan, javob berib qo'yarmikan. Men xayolda o'yga cho'mdim, aytay deya sevishimdan. Sevgim aysam bo'larmikan,
cevap verip koyar mükem min hayolda oy geçimdim aytay deya sevişimle Kiravering. Assalomu alaykum. Enter kutubxonasidan kelgandim. Kirsam maylimi? Assalomu alaykum. Keling. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingiz. Rahmat. Biz xudo xohlasa, Navruz kuni katta sayl rejalashtirganmiz. Ana shu munosabat bilan kutubxonamiz tomonidan ehtiyojmand oilalarga ehson masalliqlari ajratilgandi. Sizdan so'ramoqchi edim, tumanimizda o'sha kam ta'minlangan yoki bo'lmasam ehtiyojga muhtoj oilalar bo'lsa, o'shalarning manzillarini ro'yxatini bersangiz, ularga uylarga borib qo'ldan kelgancha yordam bermoqchi edik. Juda ham yaxshi o'ylabsizlar, bu savobli ish boshlaganingizlarning o'zi yaxshi. Albatta bor bunaqa mahallalar. Men sizga hozir tumanimizdagi eng yirik mahallalardan birini beraman. Va holanki shu mahallada oilalar ham ko'p, ko'p oilalar bo'lganligi sababli u yerda kam ta'minlangan oilalar ham mavjud. Mana mahallaning ro'yxati bor. Rahmat kattakon yordamingiz uchun. Xudo xolisa albatta borib, qo'ldan kelgancha chiroyli yordamlarimizni ayamaymiz. Qaytgancha. Mana bu taklifnoma sizga. Bayram kuni hammangizni albatta kutib qolamiz. Kelasiz degan umiddaman. Rahmat, albatta boramiz bu bayramga. Rahmat, kutamiz. Yaxshilik, charchamang. Enter kutubxonasidan kelgandim. Ha, keling, o'tiring. Rahmat. Charchamayapsizlarmi? Rahmat, xudoga shukr. Biz Navruz kuni, xudo xohlasa, kattagina sayl qilishni rejalashtirgandik. Ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar uchun atab qo'ygan ehsonlarimizni qatki topshirishni so'rab hokimiyatga borgandim. Bular shu mahallani tavsiya berishgandi. Juda ham xursand bo'ladi albatta biz fuqarolarimiz. Bu esa sizga taklifnoma. Albatta sayl kuni keling, biz sizni kutamiz. Katta rahmat. Rahmat. Charchamang. Fuqarolarimiz nomidan sizga ham rahmat. Bayram muborak. Rahmat. Yaxshi qoling. Alo. Alo. Assalomu alaykum qahramon aka. Salom. Yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz nech? Yaxshi, rahmat. Nima gap? Boya kutubxonangizga borgandim, yo'q ekansiz. Ha, muhim ish bilan chiqib ketgandim. Kechiroq o'taman. Xo'p. Unda bugun kechqurunga kerakli narsalarni olib boraman. Juda yaxshi. O'zim kutib olaman. Xo'p. Keling. Mayli, xo'p. Assalomu alaykum. Uzr, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Men Enter kutubxonasidanman. O'zi aslida studiyangizga bormoqchi edim, lekin boya telefonda shu yerga kelishni so'raganingiz uchun shu yerga keldim. Biz xudo xohlasa Navruz kuni kutubxonamizda katta sayl qilayotgandik. Siz hozirgi kunda milliy qo'shiqlarimizni zamonaviy kuylar bilan uyg'unlashtirib yangiliklar qilayotganingiz uchun rahbarimiz sizni tavsiya qilgandilar. Shuning uchun biz sizni Navruz kuni bo'lib o'tadigan saylimizga taklif qilmoqchimiz. Xudo xolisi 21 mart kuni jamoam bilan birga o'tamiz. Albatta kutamiz. Taklif uchun rahmat katta. Rahmat. Charchamang. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kelasizmi? Men Maqsud akaning oldilariga kelgandim. Maqsud aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Enter kutubxonasidanman. Qahramon aka keldilar. Marhamat, xonada gaplashamiz. Xush kelibsiz. Rahmat.
Xabaringiz bor, mamlakatimizda an'anaviy tarzda yosh kitobxon degan tanlovimiz o'tkazib kelinadi. Bu tanlovda ko'plab yoshlarimiz prezident sovg'asini qo'lga kiritishgan. Agar ruxsat bersangiz, mana shu kutubxona tashkil etilayotgan Navro'z sayliga bizni iqtidorli kutubxonachi yoshlarimizni boshqa yoshlarga o'rnak sifatida ko'rsatishga nima deysiz? To'g'risini aytsam, biz aslida xohlayotgan narsa ham shu. Ana shuning uchun ham biz sizni va iqtidorli yoshlarimizni Navro'z kuni bo'lib o'tadigan saylimizga taklif etamiz. Birgalashib kelasizlar degan umiddamiz. Albatta, iste'dodli yoshlarimiz bilan birga mazkur saylni o'tkazamiz. Xursand bo'lamiz, xudo xohlasa. Rahmat. Bo'lmasam ko'rishguncha. Salomat bo'ling. Rahmat. Charchamang. Ishlar davomat. Shahzodbek, sizga rahmat. Juda ham savobli ish qildingizlar. Ya, qo'ysangiz, qahramon aka, ozmi ko'pmi savobga sherik bo'lsak, biz shundan xursandmiz. Aybga buyurmasangiz, shu bir ish qilsam. Mana shu qilgan savobli ishingizni ozgina xalqimizga bir e'lon qilsam, nima deysiz? Bildirib qo'ysam. Hayo, kerak emas qahramon aka. Axir aytishadi-ku, o'ng qo'ling berganini chap qo'ling bilmasin deb. Baraka toping. Sizda insonlar ko'payaversin. Lekin Navro'z saylimizda aziz mehmonimiz bo'lasiz. Albatta. Oilangiz bilan kelasiz. Rayhon, nima uchun erta qaytdingiz? Qabuldim. Ro'yxat bo'yicha aytilganlar qilindimi ishlaringiz? Aytgandek, taklifnoma berasiz Shahzodbekka, oilalari bilan aziz mehmonimiz bo'lishadi. Marhamat Shahzodbek. Mana shu taklifnoma bilan oilangiz bilan kelasiz. Albatta kutamiz sizdan. Rahmat qahramon. Salomat. Ko'rsamiz. Sog' bo'ling. Rahmat sizga. Xo'p, mayli. Rayhon, aytgan ishlarni hammasini qildingizmi? Qildim. Haliga qahramon aka, bularga nega taklifnoma berdik? Sizga nima? Qani yuringchi? Ha, xo'p. Mana ro'yxat. Ro'yxat qani? Anaqa belgi qo'yib chiqdim tarqatganlarim. Yuring. Yaxshi. Qizim. Voy qizim, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Ertaga sayr qilayotgan ekansizlar. Iltimos, shunda meni ham qizlarimni ko'ring. Shunaqa istidodli qizlarim bor. Ertaga ko'rsam, 1 minut vaqt ajrating. Asalim, shunda ko'ring, asalim. Shunda bilan raqsini ko'ring. Keling, bir pasta. Albatta, albatta, yuring. Keling, keling. Mana bular maktabimizning eng istidodli qizlaridan biri. Hozir ayni paytda Navro'z bayramiga tayyorlanishyapti. Shularning raqsini bir ko'ring. Mayli. Qizlarjon, xormanglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qizlarjon, kelinglar bir mahoratimizni ko'rsatamiz, bir chiroyli raqs tushib beraylik. Bahorlarda ochilgan boy chechagim, bog'larimga sochilgan boy chechagim, bahorlarda ochilgan boy chechagim, bog'larimga sochilgan boy chechagim, bu chiroyni ayt gulim qaydan olding, yuragimga muhabbat kuyin solding, bu chiroyni ayt gulim qaydan olding, yuragimga muhabbat kuyin solding. Boy chechagim qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Chechagim qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim, chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim, chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Ranoxon, barakalla. Qo'ya. Thank you.
Qanday? Yoqdimi? Juda ham ajoyib raqs ijro etishdi. Iqtidorli yoshlar shundoq qina oldimizda ekan, men uzoqdan qidirib yuribman. Aytgandim-ku, eng yaxshi o'quvchilarimiz qayerga bormasa birinchi o'rinni olib kelishadi. Qizlarimiz juda ham mahoratli. Yo'g'-e? Ha. Unday bo'lsa-chi, Nigora opa. Mana bu taklifnoma sizga. Sayil kuni albatta o'quvchilar bilan birgalikda sizlarni kutubxonamiz hovlisida kutib qolamiz. Rahmat kattakon, albatta chiqamiz. Albatta keling, kutamiz. Chiqamiz, rahmat kattakon. Xayr qizlar. Yaxshi qoling. Rahmat, yaxshi boring. Rahmat. Bo'la qolinglar, iltimos, kechikmaymiz. Vaqtida qilaylik. Qarangiz. Qanday sayoz keldingmi? Rahmat. Juda chiroyli. Tayyorgarliklar avjida yo'q. Rahmat, qo'ldan kelguncha. Qara, menda xudo xolisa ro'yxat bo'yicha bitta joy qoldi. Tez o'sha yerga borib kelsam, kelib senga o'zim qarashaman, xo'p. Tez kelaman. Rahmat. Bitta odam bo'lsa ham kerak bo'pti. Qo'sa qo'llaringman. Rahmat, boring. Tez kelaman. Ehtiyot bo'lgan. Bo'ldi, charchaman. Xo'p. Aha, bolalar davom ettiraveramiz. Assalomu alaykum. Opajon, yaxshimisiz? Charchamayapsizlarmi? Rahmat. Enter kutubxonasidanman. Uncha yaxshi. Ochig'ini aytsam, san'atingizni ko'rib juda ham maza qildim. Juda ham chiroyli ko'z tegmasin. Rahmat qizim. Opajon, biz ertaga xudo xohlasa jamoamiz bilan birgalikda Navruz saylini uyushtirayotgan edik. Uncha yaxshi. Ana shu bayramda sizlar ham qatnashsanglar degandik. Bajonidir jonim. Kela olasizlarmi? Albatta boraman. Kelsanglar juda ham xursand bo'lardik opajon. Eng yaxshi ko'rgan bahor haqida, Navruz haqida qo'shiqlarimiz aytib beramiz. Rostdanmi? Albatta. Rahmat. Bo'lmasa mana bu taklifnoma sizlarga. Albatta kutib qolamiz. Rahmat. Ko'rishguncha. Albatta. Navruz muborak. Rahmat qizim. Yaxshi qoling. Xush kelibsiz. Qo'lchichaklar boylandi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana shu mo'jazgina bir go'zal dasturxon atrofida yig'ilgan azizlar. Avvalambor yurtimizda bayramlar ko'p, juda ham bayramlar ko'p, lekin biz intiqib, orzu qilib kutadigan bayram bu albatta fasli bahorda keladigan Navruz ayyom. Navruz ayyom bayrami barchaga muborak bo'lsin. Jumladan o'zim nomimdan, barcha hamkasblarim nomidan, mana shu kutubxona xodimlari nomidan azizlar barchangizga Navruz ayyom muborak bo'lsin deb qolaman. Qozonlarda sumalinglar bir ham chiroyli qaynayapti. Vay vay. Shu qaynagan joyda bir chiroyli qaynoq qo'shuvlardan bo'lsin ustoz. Ha. Bajonidir. Sumalak oq sumalak dardimga darmon sumalak. Sumalak oq sumalak dardimga darmon.
Şirin mazali çıkadı. Çünkü bu halkımızı rız nasibiz. Doğru maz mı? Ha, doğru. Hanım efendim, sevgiden küydü bu canım efendim. Hanım efendim.
beparvo dema O'zingcha bevafo dema Axir seni chindan ham sevaman Gaplaringga ishonchim yo'q O'zgaraman demagin yo'q Aldab meni yuragimni qiynama Yetar endi bari bo'ldi bo'ldi Sabr qolsa mani to'ldi to'ldi Ishonchim ham mani bora bora so'ndi Sana bu yolg'onlaringda Hayollaring nega unda bunda Uyga yasa kelasan yarim kunda Yana ishonishim kerakmidi shunda Sana bu odatlaringda Zarda zardalar yana to'xtamadi yana Dilni qildi yara ko'zlarimga qara Yurakni qilma parcha parcha Davom etadi yana qancha qancha Zarda zardalar yana to'xtamadi yana Dilni qildi yara ko'zlarimga qara Zardalar, oh yuragim nanimtalar Bora bora sinay vermagin sabrimni Bu gap so'zlardan charchadim Ko'nglingga hech yo'l topmadim Qachon sen ham tinglaysan dardimni Yetar endi bari bo'ldi bo'ldi Sabr qolsa mani to'ldi to'ldi Ishonchim ham mani bora bora so'ndi Sana bu yolg'onlaring Niyatda baralla aytib bo'lmaydi. Uni chin qalbdan odam ichida qilish kerak. Unda quloqimga yeting. Aytgancha, sizdan o'sha kunga qo'polligim uchun uzr so'ramoqchi edim. To'g'risini aytsam shoshib turgandim. Chiqsin. O'shanda qaysi kitobni izlayotgandingiz? Rahmat. Izlaganimni topdim. Shu muhabbatga